Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun bizda Buxoro viloyat, Peshku tuman, Navoiypur mol bozoriga. Bugungi ishlar 8 mart, hafta kuniga yakshanba. Bunda boshladik. Mana bu qo'chqorini o'zim oldim buni. Qo'chqorni bo'yi bir qancha desam, 85 plus borda, 3 yoshar qo'chqor. O'zim oldim, 4 million 700 ga oldim. Arziydimi, yo'qmi? Yozib ketinglar. Duraga 3 yoshar. 4 million 700 ga oldim buni. Bo'ylari 85 plus bor. Живой вес i bir bo'lsa kerak, bir 75 dan 75 kilo shunaqa. O'zi yo'qroq, men bilmadim mana. O'lchaganim. Ana bu yeri ana gechilar bor. Ona bola, ona bola gechilar bor bu yeri. Nechi puldan bular, aka? Parosini berdim. Nechi puldan bular, aka? 3,5dan to 1,5gacha. 3,5dan to 1,5 milliongacha bor ekan. Nomer telefon bormi? Bor. Ayting. 99lik. 99lik 744 744 46 88. 46 88. Ana shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar, akalar. Egizak, bittalik. Yana kelishib beradilar. Qayroq tog'o. Ana bu yerda ana barrachalar bor ekan. 1 yoshar. 1 oylik. Gechilar ham bor ekan. Bular qanchadan ekan bu qo'chqorcham, aka? Ha, 1,5. 1,5 million deyaptilar. Ana bu yerda o'qi ham bor ekan, chiroyli ekan bu ham. Bu ham 1,5mi? Ana bu yerda gechichalar bor ekan. Takachalar. Kichkina. Bular nechi puldan, aka? Bular 700. Bular 700 dan deyaptilar. Mana kelishadilar. Nomer telefon bormi, aka? 91lik. 91lik 403 403 20 35. 20 35 ha. Mayli, barakangiz bersin. Ishingizga baraka. Ana bu yerda yana bor ekan. Barachalar, qo'chqorchalar. Chiroyli chiroyli ekan bular. Nechi puldan bular, aka? Ha? Sizdanmi, 1 aka? million 800. 1 million 800 dan deyaptilar bular. Zo'r ekan, chiroyli ekan bular. Qo'chqorchalar, barracha. Nomer telefon bormi, aka? Nomer telefon. Hali undan. Nomer telefon bo'lsa ayting, aka. Ha, yo'q ekan nomer telefonlari. Mayli, bozoringiz bersa, aka. Ana bu yerda ona bola bor ekan. Nechi pul bu, aka? 4 million. 4 million deyaptilar. Narmi?